Adasi, man sizni bugun boshqa bitta ayolni kechki ovqatga taklif qilishingizni xohlayman. Esing joyidami? Qanaqa ayol bilan man kechki ovqatga boraman? Ko'rganlar nima deydi? Man sizni qattiq sevaman. Hammadan qizg'anaman. Lekin u ayolni aniq bilaman, mandan ham ko'proq sizni yaxshi ko'radi. Siz bilan bir minut bo'lsa ham vaqtini o'tkazib, gaplashib, didoringizga to'yishni xohlaydi. Bu inson sizni onajoningiz, adasi. Mana 19 yildirki onam adamsiz birgina ukam bilan kichkina domda yashaydi. 3 ta bola va ayolimni yaxshi kiyintiraman, yaxshi boqaman deb biron marta tuzukroq onamga e'tibor bermabman. O'le o'g'il bo'lmay. Assalomu alaykum ona. Ha bolam, tinchlikmi? A bunaqa payt telefon qilmasding-u. Ha, tinchlik ona. Faqat yomon narsa bo'lsa telefon qilmayman-ku. Sizni sog'indim. Voy, negadir gaplaring yoqmayapti bolam. Mazang yo'qmi? Nima bo'ldi? Ochiqroq gapir. Ha ona, tinchlik, xavotirlanmang. Bugun sizni restoranga olib borsam, bir ona bola maza qilib o'tirardik. Nima deysiz? Voy, rostdanmi bolam? Judayam xursand qilding mani. Baraka topgin. Oyi, sovuq bo'lsa nimaga chiqib oldingiz? Kelganimda o'zim olib tushardim. Bolam, sabrim yetmasdan ko'chaga chiqib ola qoldim. Onam xuddi uchrashuvga chiqqanday yasanib olibdilar-ya. Holatlarni ko'rib bir kulgim keladi, bir o'zimni yomon ko'rardim. Voy bolam, dugonalarimga o'g'lim mani restoranga taklif qildi desam, hammasini havasi keldi-ya. Nega shu paytgacha onangni bir marta bo'lsa ham shunaqa xursand qilmading-a? Bolam, ko'zim o'tmayapti. O'zing qarab e'tibor qol. Xo'p, xo'p ona. San bolaligingda o'qishni bilmas eding. Menyuni man o'zim o'qirdim. San erkalanib u bu narsa tanlaguningcha ancha vaqt o'tib ketardi. Endi bo'lsa sani navbating kelibdi bolam. Suhbat qurib uzoq o'tirdik. Vaqt allamahal bo'lganini sezmay ham qolamiz. Yuragim shirin xotiralar bilan to'ldi. Onam oddiy restoranga kelib bunchalik xursand bo'lib ketadilar deb o'ylamagan edim. Keling ona. Voy bolam, ey, biram mazza qildim-a. Yana o'sha joyga borsak, nima deysan bolam? Ha, bo'ldi ona, keyingi hafta boramiz. Faqat bitta shartim bor. Xo'p. Keyingi safar hisobni o'zim to'layman. Bu nima? Onalar gapirganda bolalar xo'p deyish kerak. Xo'p ona, xo'p, nima desangiz shu. Ukam, Aka, tez yetib keling. Tinchlikmi? Onam mazalar bo'lmayapti. Kela qoling, tezroq sizni so'rab yotibdilar. Hozir, hozir yetib boraman. Bardam bo'linglar. Onaxon yaxshi odam edilar. Bardam bo'linglar. Rahmat. Aka, Baribir ulgurmadim a. Onam mashhadni sizga berib qo'yishimni so'rovdilar. Bolam, va'da qilganimdek oldindan borib restoranga 2 kishilik kechki ovqatni hisoblatib, pulini ham to'lab keldim. To'lov qog'ozi xatni ichida. Balkim o'sha kungacha men yetib bormasman, lekin san albatta ayolingni olib o'sha yerga borgin. Ikkalamiz o'tirgan joyga. أمي ثم